1942 yil bundan 6 oy muqaddam boshlangan urushda janglar shiddat bilan ketmoqda. Sovet armiyasi qo'shinlarining yilni avvalida aniqrog'i aprel oyining 1-chi kunlarida Moskva ostonalaridagi ilk g'alabasi nemislarni katta sarosimaga solib qo'ydi. Tish tirnog'igacha qurollangan Wehrmacht armiyasi qarshi hujumlarni davom ettirib, o'zini o'nglab olishgan jon jahdi bilan kirishdi. Ko'plab shahar va qishloqlarni qo'ldan chiqargan nemis qo'shinlari endi Stalingradga asosiy kuchlarini tashladi. 1941 yilning noyabr-dekabr oylarida fashistlar qo'shinining Moskva ostonasidagi mag'lubiyati bu juda katta olamshumul voqea bo'ldi. Shu paytgacha bunday mag'lubiyatga uchramagan nemis armiyasi gangrab qoldi. Asosiy endi hujum operatsiyalarini qayerda o'tkazish rejasini tuza boshladi. Ana shu Moskva ostonalarida nemis qo'shinlarining mag'lub etilishi Sovet hukumatı rahbariyatini ruhlantirib yubordi. Stalin va uning davlat mudofaa qo'mitasi nemislarning asosiy zaxirasi tugadi. Nemis armiyasining hujumkor operatsiyalar o'tkaza olmaydi degan bir to'xtamga kelib 1942 yilda tinimsiz qarshi hujum operatsiyalarini o'tkazdi. Lekin ular xato qilishgandi. Wehrmacht armiyasi hali to'liq zaxiralarini ishga solmagan. Shu sababdan 1942 yilda o'tkazilgan Qrim operatsiyasi, Taganrog operatsiyalari ularning hammasi mag'lubiyatga uchrab, ko'plab askarlar va ofitserlarning qurboni bilan yakunlandi. Lekin asosiy jang maydonlari hali oldinda edi. Stalingrad janglari boshlanmasdan bir muddat avval fashistlar Germaniyasi janub armiyalar guruhini ikkiga, ya'ni A armiyalar guruhi va B armiyalar guruhiga bo'ldi. A armiyalar guruhi Kavkaz yo'nalishiga jangovar harakatlarni olib borish vazifasi yuklatildi unga. B armiyalar guruhi Stalingrad yo'nalishida jangovar harakatlarni olib borish kerak edi. Stalingrad uchun birinchi janglar 1942 yilning 17 iyul kunida boshlandi. Shuningsiz e'tiborga molikki, fashistlarning Stalingrad yo'nalishiga hujumi bilan shu paytgacha Angliya Sovet davlati yordam berib turgan bo'lsa, yordamni to'xtatdi. Chunki Stalingradda nafaqat Sovet davlatining taqdiri, butun insoniyatning taqdiri hal bo'lib hayot-mamot jangi edi. Stalingrad Germaniya uchun muhim ahamiyatga ega shahar edi. Bir 1942 yilning 17 iyulida Wehrmacht armiyasi asosiy hujumkor operatsiyalarining Sovet Ittifoqining janubiga qaratildi. Stalingrad hududlarini egallash, Volga daryosiga chiqish, undan so'ng sharqdan Sovet Ittifoqi uchun kelayotgan yordam kuchlarini to'sib qo'yish asosiy maqsad qilib olindi. Wehrmachtning 6-chi armiyasi qo'mondoni Feldmarshal Paulus boshchiligidagi harbiy harakatlar boshlandi. Shu bois janglar qizg'in kechdi. Jangovar harakatlar asta-sekinlik bilan Don daryosidan Stalingradga yaqinlashib qoldi. Va 1942 yilning avgust oyida dushman Stalingradning shimolidan bir necha kilometr Volga daryosi bo'ylab yorib kirishga muvaffaq bo'ldi. Zero fashistlarning Stalingrad jangidan asosiy maqsadi ham shu edi. Volgaga chiqish, Volgani kesib qo'yish, Sovet davlatini janubini uni shimoldan ajratib qo'yish. Volga daryosi Sovet davlatini ta'minlaydigan asosiy arteriya edi. Kavkazda ishlab chiqarayotgan neft mahsulotlari, neftlarni mana shu Volga daryosi orqali tankerlarga yuklagan holda qo'shinlarga yetkazib berilardi. Stalingrad rayonida juda jiddiy vaziyat vujudga keldi. Sovet Ittifoqi bosh qo'mondonlik stavkasi shaharni ozod qilish uchun dushmanga qarshi kichik zaxiralarni tashlay boshladi. Lekin bu ko'zlangan maqsadni bermadi. Ularning aksariyati nemis kuchlariga bardosh bera olmadi. Shundan keyin qo'mondonlik boshqa qaror qabul qildi va Stalingrad rayoniga yirik umum qo'shin guruhlarini tashlash kerakligi to'g'risida ko'rsatma berildi. Ko'rsatmaga binoan Stalingrad fronti hududida uni negizida yetib kelgan zaxiralardan janubiy G'arbiy front tashkil etildi, Don fronti va Stalingrad fronti. Demak, mana uchala frontga Stalingradda rayonida qarshi hujumni amalga oshirish vazifasi yuklatildi.
va 1942-yilning 19-noyabr kunida bizning qo'shinlarimizni Stalingrad rayonida qarshi hujum operatsiyalari boshlandi. Qarshi hujum operatsiyasidan oldin artilleriya zarbalari dushmanning ustiga yog'dirildi. Uchala frontda tarkibida mavjud bo'lgan 1500 artilleriya vositalari, to'plar, zenit vositalari, katyushalar, minomyotlar, o'ziyurar artilleriya qurilmalaridan 80 daqiqa davomida, ya'ni 1 soat 20 minut davomida dushmanni egallab turgan pozitsiyasiga artilleriya zarbalari berildi. Dushmanning mudofaa tizimi izdan chiqarildi. Shundan keyin bizning qo'shinlarimizni qarshi harakatlari boshlandi. Qarshi harakatlar davomida Sovet armiyasi nemislarning yon qanotlardan hujumni amalga oshira boshladi. Bu o'z samarasini ko'rsatdi. Maqsadim shundan iborat edi. Qanotlardan zarbani berish, dushman mudofaasini yorib kirish, yorib kirilgan hududlarga harakatchan tank qismlarini kiritish va Stalingraddan 40 km shimolda joylashgan Kalach Sovetskiy rayonida qo'shinlarni birlashuv va dushmanni Stalingradda harakat qilayotgan gruppirovkasini qurshovga olish vazifasi yuklatilgan edi. Shahar bir necha bor qo'ldan qo'lga o'tdi. Biror bir hudud qolmadiki, u yerda yo Wehrmacht armiyasi yo Sovet ittifoqining qo'shinlari qurbon bo'lmagan bo'lsa. Shahar butkul vayron bo'ldi. Hattoki ana shu bu yerda evakuatsiya ishlari ham o'tkazilmadi. Orqada Volga daryosi, oldinda Stalingrad shahri edi. Tinimsiz Sovet ittifoqi harbiy xizmatga chaqirilayotganlarning hammasini ana shu Stalingradga tashlandi. O'zbekistonda tuzilgan milliy harbiy tuzilmalar, harbiy qo'shilmalarning asosiy qismi ham Stalingrad jangi orqali shakllantirdi. Dastlabki janglarni ular ham Stalingradda kutib olishdi. Puxta ishlab chiqilgan operatsiya rejasi tufayli dushman pozitsiyasi yorib o'tildi. Sovet qo'shinlari dushmanga qarshi tanklar hujumini boshladi. Yorib o'tilgan pozitsiyalarga bizning tanklarimiz kiritildi va 1942-yilning 23-noyabr kunida Kalach rayonida bizning qo'shinlarimizni birlashuvi yuzaga keldi. Mana shu yerda dushmanni yirik kuch gruppirovkasi 330 minglik gruppirovka qurshovga olindi. U yerda 22 diviziya dushmanning eng saralangan 6-chi armiyasi va shu bilan birga 4-chi tank armiyasining bir guruhi qo'lga olindi. Stalingrad mudofaasining qo'mondoni Chuykovdan bir necha bor Stalin rahbariyati nemislarning hujumini to'xtatib qolasizmi degan savolga general yo'q, to'xtatib qola olmayman agarda zaxira kuchlari kelmasa. Umuman bizlar qurshovda qoldik degan gaplarni aytganligi va sarosimaga tushganligi uchun Davlat mudofaa qo'mitasi ushbu generalni harbiy tribunalga topshiriladi va otib tashlaydi. Uni o'rniga general-mayor Chuykov tayinlanadi. Albatta, fashistlar Germaniyasi ham Stalingradni qo'ldan bermaslikka harakat qildi. Jangovar hujumlarni kuchaytirdi. Shahardan 100 km janubda joylashgan aholi yashash punktlarida tezkorlik bilan Don armiyasi guruhini yaratdi. Don armiyalar guruhida 30 diviziya ajratildi. Ulardan 12-tasi tank diviziyasi. Ularning maqsadi qurshovda qolgan qo'shinlarni jangov harakatlar bilan yorib kirib, ularni qutqarishdan iborat edi. Don armiyalar guruhi qo'mondoni etib o'sha paytdagi fashistlarning eng ko'zga ko'ringan sarkardasi general feldmarshal Erich von Manstein tayinlandi. Nemislarning bu guruhi 1942-yil dekabr oyining boshlarida sovetlarga qarshi harbiy harakatlarni boshladi. Stalingradga qurshov halqasiga 40 km qolgan paytida zaxiradan 2-chi umum qo'shin armiyasi yetib keldi va Stalingrad frontining 51-chi armiyasi bilan dushmanning harakatlarini to'xtatib qoldi. Shu bilan dushmanning qurshovni yorib kirish uchun qilgan harakati barbod bo'ldi. Natijada nemis askarlari Sovet qo'shinlarining qurshovida qolib ketdi. Dushmanni tor-mor qilish Don armiyasi qo'shinlariga topshirildi. General Rokossovskiy qo'mondonligidagi Don fronti 1943-yilning 8-yanvar kunida
qurshovda qolgan dushmanga ultimatum taqdim qildi. Ultimatumda shunaqa tekstlar bor edi. Matn shundan iborat ediki, ko'ngilli bo'lib asir tushganlarga oziq-ovqat bilan ularni ta'minlash, meditsina xizmatini ko'rsatish, urush tugagandan keyin o'zlarini yurtiga qaytarib yuborish to'g'risida ultimatum taqdim qilindi. Lekin bizni yuborgan parlamentarlarimiz dushman tomonidan ayrimlari o'qqa tutildi, ayrimlari ultimatumni yetkazdi, lekin ultimatum talablari fashistlar tomonidan bajarilmadi. Shundan keyin 43 yilda 10 yanvar kunida Don fronti Qurshovdagi dushmanni tormor qilish bo'yicha operatsiyani boshladi. Operatsiya davomida Qurshovdagi dushman 2 bo'lakka bo'lib tashlandi, shimoliy va janubiy qismlarga. Olib borilgan jangovar harakatlar natijasida dushmanning shimoliy guruhi 30 yanvar kunida taslim bo'lgan bo'lsa, 2 fevral kunida uni janubiy guruhi taslim bo'ldi. Nemis qo'shinlarining asosiy e'tibori markaziy frontga qaratiladi. Janubiy frontda esa yuqorida qayd etilgan armiyalar hujumga o'tadi va feldmarshal Paulus qo'shinlarini qurshab oldi. Albatta, bu hududdagi tabiiy muhitning yomonligi, qishning haddan tashqari sovuq kelishi, nemis qo'shinlarining og'ir ahvolda qolishi, ta'minotning kamayib ketishi nemis qo'shinlarining ahvolini tang ahvolga olib keladi. Bir necha bor ana shu Gitler tomonidan Stalingrad jangida jang qilayotgan nemis qo'shinlariga taslim bo'lmang, Germaniya siz bilan degan so'zlari e'lon qilinadi. Lekin bu haqiqiy real ahvolni to'g'rilash uchun imkoniyat yaratib bermaydi. Shunday qilib Stalingrad uchun qilingan 200 kunlik jang Sovet armiyasining g'alabasi bilan yakunlandi. Stalingrad jangi 2. jahon urushidagi eng yirik janglardan biri bo'ldi. Tarixchilar bu jangni urushning burilish nuqtasi deb atashadi. Bu jangning harbiy tarixiy ahamiyati ham shunda. Stalingrad jangida agar bizni qo'shinlarimiz mag'lubiyatga uchraganida Uzoq Sharqda Manchuriya yerida joylashgan yaponlarning 1 million shaxsiy tarkibga ega bo'lgan Kvantum armiyasi Sovet davlatiga bostirib kirish kerak edi. Yana ahvol vaziyat keskinlashib ketishi mumkin edi. Stalingrad jangi demak o'sha paytdagi eng ilg'or armiya hisoblangan dushmanning armiyasini to'xtatib qoladigan kuch bor erkanligiga butun dunyoni ishontirdi. Undan keyin 30dan ortiq davlat o'sha paytdagi Sovet davlati bilan diplomatik munosabatlarni yo'lga qo'ydi. Ularning ko'pchiligi fashistlarga qarshi urush harakatlarini boshlab yubordi. Mana shu jangovar harakatlarda Marshal Jukovni agar ta'bir bilan aytadigan bo'lsak, fashist armiyasining quyoshi botdi. Haqiqatan ham mana shu yerda ulkan g'alaba qo'lga kiritildi. Ana endi mana shu jangdan keyin bizni qo'shinlarimizni qo'li bilan kelishi boshladi. Demak, strategik tashabbus asta-sekinlik Sovet qo'shinlari qo'liga o'ta boshladi. 1943 yilning 3 fevraliga kelib, ana shu feldmarshal Paulus boshchiligidagi fashistlarning 6 armiyasi oq bayrog'ini ko'targan holda taslim bo'lishadi. Bu haqiqatdan juda katta g'alaba edi. Bu jangda nemis qo'shinining asosiy kuchlari sindirildi. Qolgan kuchlari esa taslim bo'ldi. Hattoki Germaniya rahbari Gitlerning buyrug'iga binoan Germaniyada 3 kunlik motam kunlari belgilab qo'yildi. Albatta, Stalingrad jangida o'zbek o'g'lonlari mardonavor kurash olib borishdi. Ayniqsa Stalingrad bo'sag'asida 111.5 raqamli tepalikni qo'lga kiritishda o'zbekistonlik jangchilar faol ishtirok etdi. Mana shu tepalik 11 ta sharqlikning hozirgi kunda sharafiga u yerda yodgorlik o'rnatilgan. Leytenant Mikhail Kabrivov rahbarligidagi guruh mana shu tepalikni himoya qilish vazifasini yuklagan edi. Dushmanlarning 30dan ortiq janglarini, hujumlarini qaytarib turdi. Faqatgina 11 ta O'rta Osiyolik mana shu yerda yigit omon qoldi. Ular ham mana shu jangovar harakatlar mobaynida barchasi halok bo'ldi. Mikhail Kabrivov bilan yana bitta o'zbek yigitdan qolganlar hammasi mana shu yerda halok bo'ldi. Lekin dushman o'tkazib yuborilmadi. Ş
Sharqning 11 qahramoni nomli tepalik. Bu yerda ana shu O'rta Osiyoda, xususan ulardan asosiy qismini o'zbekistonliklar tashkil qilardi. O'sha gvardiyachi serjant Kabribov boshchiligidagi o'zbekistonliklarning ana shu Sharqning 11 tepaligida dushmanga shu hududni bermasdan ko'rsatgan jasorati ham alohida tahsinga sazovor desek bo'ladi. Hozirda bu tepalikda 11 nafar sharqlik xotirasiga yodgorlik o'rnatilgan. Stalingraddagi qahramonliklar shahardagi Pavlov uyida bo'lib o'tgan janglar bilan mashhurdir. Pavlov uyi degani bu 4 qavatli uy bo'lib, bir nechta yo'llarni kesishmasda joylashgan. Mana shu yerda bizning qo'shinlarimiz mana shu uyni ichida egallab, shu yerdan dushmanga qarshi harakatlarni amalga oshirdi. Mana shu uy taktik jihatdan juda qulay edi. Har qanday kelayotgan yo'llarni kesishmasda joylashgani uchun dushmanning shahar janglari mobaynida tanklari bo'ladimi, motopiyodalari bo'ladimi? Mana albatta, mana shu Pavlov uyi yonidan harakat qilish kerak edi. Lekin bizni mana shu Pavlov serjant Pavlov rahbarligidagi jangchilarimiz, ular boryog'i 31 nafar edi. Mana shu yerda qarshi hujumlarni amalga oshirdi. Rus va nemis tarixchilarining Stalingrad haqida yozgan asarlariga murojaat qilar ekanmiz, nemis tarixchilari o'sha jang ishtirokchilarini xotirasini bir boshqacha ifodalashadi. Agarda Stalingrad jangigacha nemis qo'shinlari sutkasiga 180-200 kilometrli hududlarni egallayotgan bo'lsa, Stalingrad jangida 3 hafta yoki 1 oyda 4-5 metrga siljiy oldi. Xolos deb ko'rsatiladi. Bu Stalingrad jangidagi janglar qanchalik shiddatli kechganligidan dalolat beradi. Sovet jangchilari Pavlov uyini 58 kun mudofaa qildi. Askarlar mardlik namunalarini ko'rsatishdi. Ular orasida bo'lgan namanganlik Kamoljon Turg'unovning jasorati quroldoshlarni ruhlantirgani ham rost. Kamoljon Turg'unov mana shu jangda tankga qarshi miltiqning o'qchisi lavozimida xizmat qilgan. Har qanday dushmanning zirhli obyektlari tanklarini o'zini tankga qarshi o'sha miltiqdan zarba berib yo'q qilgan. Yana aytib o'tish kerakki, shu uyni podvalida tinch aholi ham bor edi. Dushmandan yashiringan aholi. Mana shu yerda bir ayolda ko'zi yoriydi-da, shu paytda Kamoljon Turg'unov o'sha yangi dunyoga kelgan chaqaloqni parvarishlaydi. Urush harakatlari tugagandan keyin Volga daryosining narigi qirg'og'ida qirg'og'iga o'tkazib qo'yadi. Kamoljon Turg'unov urushning so'nggi kunlarigacha boshqa shaharlarni ozod qilishda ham qatnashdi. U uyiga, o'z vataniga g'alaba bilan qaytdi. O'zbekistondan Stalingrad jangida ishtirok etganlarning 2700 tasi Stalingrad mudofaasi uchun medal bilan mukofotlanganligi bu qanchalik o'zbekistonliklar bu yerda ko'p ekanligidan dalolat beradi. Ya'ni urushning tub burilishi mana shu millatimiz, xalqimiz qahramonlari tomonidan bunyod etilganligiga voh bo'la olamiz. Yana bir o'zbekistonlik jangchi Yelena Stemkovskayaning Stalingrad jangidagi jasorati tillarga doston bo'ldi. Uni hozir tarixshunoslar faxr bilan tilga oladi. Yelena Stemkovskaya aslida o'zi Belarusda tavallud topgan, lekin o'sha yoshlik chog'ida O'zbekistonga ko'chib keladi. Sirdaryo viloyatining hozirgi Boyovut tumanida yashaydi. Maktabni tugatganidan keyin Toshkent pedagogika institutida o'qiydi. Urush boshlangan paytda mana shu pedagogika institutining talabasi edi. Ko'ngilli bo'lib frontga ketadi. Toshkentda tashkil etilgan radio telegrafistlar kursini tugatadi va frontda aloqachi lavozimida xizmat qiladi. Stalingrad rayonidagi janglarning birida Yelena xizmat qilayotgan batalyon dushman qurshoviga tushib qoladi. Mana shu noting jangda Yelena Stemkovskaya asir olinadi dushman tomonidan. Granatalar tashlaydi, o'zini quroldan zarba beradi, baribir kuchlar nisbati bo'yicha dushmanni qo'li baland kelganligi uchun asir tushadi. Yelenani radistka qiz ekanligini bilgan dushman undan radio передатчикni, radio vositani, shifrini talab qiladi. Lekin Yelena har qanday qiynoqlar ostida ham
düşmanga şifrini vermeydi. Çünkü kolları kesip taşılandı, kolları çapıp taşılandı düşman tamamen. Şimdi hem yine de mertlik kursatıp düşmanga şifrları vermedi. Ondan ki Yelena Stepkovska katıl kılındı. Vafatdan sonra Sovet Bey Kahraman unvanı verildi. Wehrmachtning 6-chi armiyasining Stalingrad ostonalarida taslim etilishi, nemislarning birinchi yirik mag'lubiyati ularni tamoman dovdiratib qo'ydi. Stalingraddan so'ng Sovet Ittifoqi armiyasining shonli yurishlari, g'alabalari boshlandi.